Ko'rsam deya qancha qancha ummatingiz yig'layapti. Yolg'onchi bu dunyolarda haqiqatni izlayapti. So'zingizni sog'inganda hadislarda tinglayapti. Shu hadislar ontiryapti. Hech bo'lmasa bir borgina tushlarimda ko'rolmayman. Bo'lsa hamki mayli ancha dunyolarga umunmayman. Rasululloh sizga loyiq ummat bo'lishni istayman. Jannatlarda ko'rish istayman.